Ha, birodarim. Bu ko'prikdan o'tmayapsiz. Axir u aytgan-ku, bu ko'prikdan hamma o'tishi mumkin deb. Ha, jon dil bilan o'tgan bo'lardim. Lekin yukim biroz og'irroq. Shunga o'ylab o'tiribman. O'tarmikanman yo'qmi deb. Ha, gap bu yoqda deng. Voqliroq harakatini qilmabsiz-a? Ha, mayli. Do'stim, imkoni bo'lsa, mana shu yukimni yarmini ko'tara olasizmi? Ha, yana u aytgandi. U yerda seni yukingni hech kim ko'tarmaydi deb. Yana ham bilmadim.